Ва достларыма созана рухландырып чыгадыган Озбек оғлоны Олимпиада чемпионы бас бошланды. Вот япты жумок зарбасы. Зарба йөлешкән фон булмакта төлечәге кара кысмыга. 4-0 бар. Mana shu ikkita ketma-ket uchinchisi o'tyapti. Mana shunday pallada ikkita yopchagi. Yo'llayapti mana shu pallada. Ikkinchi raund. Zarbasi muzlatga bormadi. Soniya. Ikkinchi raundda. Ulug'bek oldinda. G'alaba do'stlar! Ulug'bek Rashidov finalda. Harbiy xizmatchimiz, mudofaa vazirligi sport klubi a'zosi Ulug'bek Rashidov yurtdoshimiz. Olimpiya chempioni ikkinchi bor olimpiadasida finalda ishtirok etadi.